Assalomu alaykum. Ma'lumki, Jahon savdo tashkiloti xalqaro iqtisodiyotda ko'p tomonlama qoidalarga asoslangan ochiq savdo tizimining samarali faoliyat ko'rsatishi, mavjud to'siqlarni bartaraf etish va barcha ishtirokchilar uchun teng imkoniyatlar yaratish maqsadida tuzilgan. Bugungi kunda dunyodagi ushbu eng yirik iqtisodiy tashkilotga 166 davlat a'zo bo'lib, ular hissasiga jahon savdosi va jahon yalpi ichki mahsulotining qariyb 97% to'g'ri keladi. Mamlakatimizning mazkur tashkilotga a'zo bo'lishi o'zbek biznesmenlari uchun qanday imkoniyatlarni beradi? Bugun studiyamizga taklif etilgan mutaxassislar yordamida ana shu mavzuda fikrlashni reja qilganmiz. Dastlab ekspertlarimiz bilan tanishib oling. Muhammad Bobojonov, Makroiqtisodiy va hududiy tadqiqotlar instituti loyiha bosh mutaxassisi. Xush kelibsiz. Elyor Moyliyev, Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti o'qituvchisi. Xush ko'rdik. Bobur Valiyev, Jamoat xavfsizligi universiteti professori, iqtisodiyot fanlari doktori. Qobuljon Isayev, Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti jahon iqtisodiyoti kafedrasi dotsenti. Umid Yoqubxo'jayev, Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti xalqaro huquq fakulteti dekani, yuridik fanlar doktori. Va Elshod Almardonov, Toshkent davlat iqtisodiyot universitetining xalqaro moliya kafedrasi professori. Assalomu alaykum, barchangizni studiyamizda xush ko'rdik. Dastlab tomoshabinlarimizga mana shu jahon savdo tashkiloti haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Qachon, kim tomonidan, nima maqsadda tashkil etilgan, uning faoliyati, nufuzi haqida nimalarni bilishimiz lozim? Biz jahon savdo tashkilotiga qo'shilish jarayonida ekanmiz. Mamlakatimizda turli loyihalar amalga oshirilyapti bu masalada. Jumladan biz universitetimizda jahon savdo tashkiloti kafedrasi loyihasi amalga oshiriladi. Mana shu kafedrani koordinatori ham hisoblanaman. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, ushbu kafedra bizning mintaqamizdagi qo'shni davlatlarning ichida bunday kafedra yo'q. Mintaqamizdagi yagona kafedra hisoblanadi. To'g'ridan-to'g'ri tashkilot o'zi tomonidan moliyalashtiriladigan loyiha hisoblanadi. Demak, jahon savdo tashkiloti haqida gapiradigan bo'lsak, uzoq tarixga ega. Aytamiz, albatta, 95 yil 1 yanvardan Marokash kelishuvlarining kuchga kirishi bilan bu tashkilot yuzaga keldi deb. Lekin buni tarixini o'rganib chiqadigan bo'lsak, buni asoslari nima edi, bundan avval qanday tizimlar bor edi deb qaraydigan bo'lsak, o'tgan asrning 40-yillarida, 48-yillarida shakllangan bosh kelishuv, tariflar va savdo bo'yicha bosh kelishuvning uzviy davomi hisoblanadi, mantiqiy davomi hisoblanadi ushbu tashkilot. Zero, davlatlar ana o'sha davrning o'zidayoq xalqaro tashkilot tuzish, savdo masalalari bo'yicha xalqaro tashkilot tuzish maqsadida bo'lgan, lekin ayrim tarixiy hodisalar tufayli bunga erisha olinishmagan, lekin uning mavjud bo'lgan huquqiy tizimning mahsuli bo'lib jahon savdo tashkiloti yuzaga keladi 95-yilda. Asosiy maqsadi davlatlar o'rtasidagi savdo munosabatlarini huquqiy jihatdan tartibga solishga qaratilgan, hamma uchun umumiy bo'lgan qoidalarni belgilab qo'yishgan. Bunga e'tibor beradigan bo'lsak, huquqiy tizim murakkab tuzilishga ega. Bu Marokash kelishuvi deb aytishadi jahon savdo tashkilotini tashkil etish bo'yicha. Lekin ushbu kelishuvni o'zagi hisoblansa ham huquqiy tizimni ushbu kelishuv. Uni asosida yana ilovalar sifatida keltirilgan ko'p tomonlama savdo bitimlari mavjud. Ushbu savdo bitimlari turli jabhalardagi xalqaro savdoni tartibga solishga qaratilgan qoidalarni o'z ichiga oladi. Aytaylik, birinchi ilovasi deb aytib o'tiladi ushbu Marokash kelishuvini. Qaraydigan bo'lsak, ushbu birinchi ilovaga unda 3 guruh shartnomalar berib o'tiladi. Birinchi guruh shartnomalar bu tovarlar savdosi bo'yicha qoidalarni o'zida aks etgan shartnomalar guruhi hisoblanadi. Bunga tariflar va savdo bo'yicha bosh kelishuv juda muhim shartnoma hisoblanadi. Aytib o'tganimdek, bu 47-yilda shakllantirilgan shartnoma va uning uzviy davomi sifatida, mantiqiy davomi sifatida 94-yildagi o'zgarishlar bilan hali ham kuchda bo'lgan shartnoma hisoblanadi. Mazmun jihatidan, yuridik jihatdan albatta boshqa hujjatlar. Demak, uniga yana qo'shimcha tovarlar savdosini tartibga soladigan turkum shartnomalar. Aytaylik, savdodagi texnik to'siqlarni bo'yicha qoidalarni o'zida ifoda etilgan shartnoma, savdodagi sanitar va fitosanitar choralar bo'yicha shartnoma, subsidiyalar masalasidagi alohida shartnoma, demping va dempingga qarshi choralar bo'yicha alohida shartnoma, tovarlarning kelib chiqishi bo'yicha alohida shartnoma. Mana shunday shartnomalar guruhi bu tovarlarga nisbatan, tovarlar savdosiga nisbatan qo'llaniladigan qoidalarni o'zida jamlagan bo'lsa, ikkinchi shartnoma, mana shu birinchi ilovadagi ikkinchi shartnoma muhim ahamiyatga ega bo'lgan, bu
xizmatlar savdosi bo'yicha bosh kelishuv hisoblanadi. GATS deb aytiladi, bu ingliz tilidagi abbreviatsiyasi, abbreviaturasi. Undan so'ng bizda yana bir muhim shartnoma bor, bu xalqaro savdoning intellektual mulk bilan bog'liq jihatlarini tartibga soluvchi TRIPS shartnomasi bo'ladi. Mana shu shartnomalar ko'p tomonlama savdo shartnomalari hisoblanadi va ularda savdo munosabatlarini tartibga soluvchi qoidalar ifoda etiladi. Hozir mana huquqiy jihatlariga alohida e'tibor qaratdilar, endi iqtisodiy masalalar, iqtisodiy jihatlariga ham urg'u bermoqchi edik. Umuman Jahon savdo tashkiloti 1995-yilda o'zini faoliyatini boshlagan bo'lsa, o'sha davrda 23 ta mamlakat a'zo edi. Masalan, ba'zilarini sanaymiz: Braziliya, Belgiya, Xitoy, Norvegiya, Pokiston, Yangi Zelandiya kabi mamlakatlar shular jumlasidan va hozirga kelib mana hozircha rasmiy saytida 164 ta mamlakat a'zo, mana oxirgi yangilik 2 ta mamlakatni уже yakuniy xulosalari bo'ldi. Bu 166-taga chiqyapti va eng muhim joyi nimaki, butun dunyo bo'yicha yalpi ichki mahsulot va xalqaro savdoning 97-98% aynan Jahon savdo tashkilotiga a'zo mamlakatlar orqali amalga oshiriladi. Bu degani, demak, dunyo bozori barcha tovar, eksport, import operatsiyalarini amalga oshiradigan eng yirik platforma bu Jahon savdo tashkiloti. Endi Markaziy Osiyo mamlakatlaridan Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston bu Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lgan. Endi O'zbekiston ham birinchi harakatni 1995-yilda boshlagan edi. Va ushbu davrda O'zbekistonda hali iqtisodiyot to'laqonli bozor iqtisodiyoti tamoyillariga asoslanmagan edi. Qaysi bir ma'noda ba'zi o'sha davlat monopoliyasi yoki bo'lmasa shu bilan birga ba'zi bir xususiylashtirish bilan bog'liq masalalar mavjud edi. Hattoki o'sha milliy qonunchilikni xalqaro standartlarga, xalqaro moliya iqtisodiy qonunchilikka moslashtirish bo'yicha katta vazifalar bor edi. Va shu nuqtai nazardan bu 2005-yilgacha cho'zildi va jarayon 2005-yildan keyin to'xtab qolgan edi. 94-yilda boshlangan jarayon 2005-yilda to'xtab qolgan edi. Va oradan mana 15 yil vaqt o'tdi. Endi yangi islohotlar, yangi O'zbekiston sharoitida biz to'laqonli bozor iqtisodiyotiga qadam qo'ydik. Masalan, o'sha 2300 ga yaqin davlat ulushi, davlat ishtirokidagi korxonalar hozir bosqichma-bosqich xususiylashtirish masalasi, 17 ga yaqin yirik monopol korxonalarimizni o'sha davlat tasarrufidan chiqarish masalasi, iqtisodiyotga davlat aralashuvini kamaytirish va hatto keyingi 3 yilda eksport hajmini 2 barobarga oshirish vazifasi qo'yildi. Va mana bu yilgi 2024-yil davlat dasturida biz iqtisodiyotimizni hajmini 100 milliard dollarga yetkazish vazifasini qo'yamiz. Buning uchun esa albatta xalqaro darajada O'zbekiston iqtisodiyotini ochilib boryapti. Shu nuqtai nazardan bu nima beradi O'zbekistonga? Va 2020-yildan boshlab mana boyiga ishchi guruh yangi formatda davom ettiryapti. O'zbekistonga Jahon savdo tashkilotiga qo'shilgandan keyin ichki muhitda, xalqaro va ichki iqtisodiyotda teng huquqli bir raqobat sharoitlari yaratiladi va bu ichki narxlarni kamayishiga olib keladi. Sababi nima? Har bir davlatda o'zini driver sohalari bo'ladi. O'zi ixtisoslashgan, o'zi nisbiy ustunliklari bo'lgan yo'nalishlari bo'ladi, o'sish nuqtalari bo'ladi. Mana shu sohalar rivojlanadi va jahonda arzon bo'lgan va sifatli bo'lgan mahsulotlar O'zbekiston bozoriga kirib kela boshlaydi. Va natijada O'zbekiston ham ichki investor uchun, ichki tadbirkorlar uchun va xorijiy investorlar uchun ham bir xil sharoit, imkoniyat yaratadi. Mana yaqindagina qonunchiligimizga o'zgartirish kiritildi. Unga ko'ra avvallari o'zimizning milliy korxonani davlat ro'yxatidan o'tkazish uchun bitta bazaviy hisoblash miqdorida to'lanardi boj, davlat boji. Xorijiy investor ishtirokidagi korxona uchun esa 10 barobar edi. Mana shu hozir bir xillashtirildi. Xorijiy investor uchun ham, xorijiy korxona uchun ham, O'zbekistondagi korxona uchun ham bu bir xillashtirib, o'sha bazaviy hisoblash miqdorini bir barobari miqdorida. Bunaqangi masalalarimiz ko'p, bosqichma-bosqich milliy qonunchiligimiz xalqaro qonunchilikka moslashtirilib boriladi va bu kelgusida O'zbekistonni jahon bozoriga o'zini mahsulotlari bilan kirib kelish imkoniyatini, eksport hajmini oshirish imkoniyatini beradi. Javob uchun rahmat.
Starhouse'dan yangilikni dodasi. Starhouse o'zining Yunusobod Village turar joy kompleksi sotuvini boshlanganini e'lon qiladi. Endilikda siz har bir kvadrat metrni 8 million 800 ming so'mdan 48 oygacha foizsiz bo'lib to'lashga xarid qilishingiz mumkin. Ma'lumot uchun telefonlar 71 260 66. Неповторимый вид и отменный вкус. Всегда, повсюду, каждый день и каждый миг время приятного перекуса. ТК «Ташкентские колбасы» для моей любимой семьи. O'zbekiston Respublikasi xususiy tibbiyot tizimi rivojlanishiga o'z hissasini qo'shgan. Umurtqa pog'onasi disk churrasini jarrohlik amaliyotsiz davolash uslublarini O'zbekistonda amaliyotga tatbiq etgan. Tayanch harakat tizimi kasalliklarini zamonaviy va xalq tabobati uslublarini uyg'unlashtirib, davo uslublarini ommalashtirgan. O'zbekiston Respublikasi tibbiyotiga birinchi bor zarbali to'lqinli terapiya uslubini qo'llagan va tatbiq etgan. Xalq hurmatiga sazovor bo'lgan olim. Tibbiyot fanlari nomzodi Omon Xajayev boshlagan va rivojlantirgan davo uslublari Omon Xajayev barpo etgan Monada Omon klinikasida davom ettirilmoqda. Klinikada Omon Xajayevning ishonchini qozongan shogirdlari sidqidildan ustozning ishini davom ettirishmoqda. Monada Omon shifo klinikasida bo'yin sohasidagi 4 mm-gacha, bel sohasidagi 6 mm-gacha bo'lgan disk rejalari, 1- va 2- darajali tizza son bo'g'im artrozlari, shuningdek bosh, bo'yin, yelka, ko'krak, bel, qo'l oyoqlardagi og'riqlarni operatsiyalarsiz, kimyoviy dorilarsiz, Shvetsariya, Buyuk Britaniya, Yaponiyada ishlab chiqarilgan zamonaviy apparatlar va tabiiy malhamlar bilan davolanadi. To'liq ma'lumot uchun YouTube'dagi Monodamon kanalimizga kiring. Tugmachani bosib, a'zo bo'lishni unutmang. Farzandsizlik tufayli oilangizda turli tushunmovchiliklar yuzaga kelyaptimi? Bepushtlikning yechimini topa olmayapsizmi? Bu borada sizga doktor Hasan Ko'p tarmoqli klinikasi yordam berishi mumkin. Bu yerda tajribali, malakali shifokorlar farzand ko'rish istagidagi oilalarga jahon standartlariga mos holatda tashxis qo'yishadi va tabiiy homiladorlik yuzaga kelishiga yordam berishadi. Murojaat uchun telefonlar 95 kodi bilan 169-0003 hamda 90 kodi bilan 978-0700. Manzil Toshkent shahar Olmazor tumani 166 uy. Mo'ljal Shohona to'yxonasi. Choy ichasin? Yo'q. Keyin er-xotin o'yini bo'ldinglar? Efir bor edik. Bugun bizni galimiz emas-ku? Bizniki. Bizniki qachon? Jahon savdo tashkilotining asosiy maqsadlari nimadan iborat? Dunyo bo'ylab savdo operatsiyalarini tartibga soladi. Ya'ni ikkita o'zi aslida tarif, boshqa qatnashgan har qanday chegaralardagi vaziyatni tartibga solish, ikkinchisi notarif. Ya'ni bojdan tashqari hamma narsa. Masalan, davlat xaridlari deymiz. Bozorga mahsulot tashqaridan investorlar kirib keldi. Davlat masalan universiteti yoki bino qurilyapti, aytadi, faqat milliy mahsulotni ol deydi. Jahon savdo tashkiloti qiynaladi bunga aralashishga davlat siyosatiga yoki fitosanitariya masalan holatlari, markirovka, qadoqlash masalan. Eksportchi keladi, bozorga kiradi, bozor ochiqday tuyuladi, lekin qadoqlash, markirovka yoki litsenziyalashga duch keladida, keyingi gal bozorga kelmaydi. Shu ma'noda jahon savdo tashkilotining asosiy maqsadi, to'g'ri aytdilar, tovarlar savdosi, xizmatlar savdosi va uni o'sha notarif va tarif masalalarini hal qilish. Ularning raundlari bo'lgan, o'sha boshidagi Kennedy raundida 60-70 yillarda bular tarifga katta e'tibor berishgan, lekin oxirgi yillarning eng katta muammosi notarif to'siqlar bo'lib qoldi. Ya'ni masalan, eksportni ixtiyoriy cheklash degan bir notarif to'siq bor edi. Amerika Qo'shma Shtatlari Yaponiyaga ishlatadi. Siyosiy bosim o'tkazadi, avtomobillaringni kamroq eksport qilmanga deydi. Yaponiya shunga majbur bo'ladi, lekin ba'zan uni to'sig'ini ham yengib o'tishga harakat qiladi. Ya'ni dunyo savdo urushi bilan bog'landi va jahon savdo tashkilotining maqsadi mana shu tarif va notarif to'siqlarda poligonlarni ochib berish va erkin savdoni rivojlantirish. Diskriminatsiyaga yo'l qo'ymaslik. Ya'ni bir mamlakat bergan imtiyoz ikkinchi mamlakat qaytarish kerak. Mana shu narsani monitoring qilib borish. Yana 50 dan ortiq maqsadlari bor. Maqsadni ichida yana protsedurasi bor. Bu juda katta tashkilot. Shu 97% dan ortiq yalpi ichki mahsulotni bajarib beradigan tashkilot sifatida katta sahnaga chiqadi va rivojlangan va rivojlanayotgan mamlakatlarni iqtisodiyoti, savdo urushi o'rtasidagi muammolarni ham hal
qiladi masalan. Oddiy savdoda nazariya bor-ku, masalan, kapital sig'imkorligi yuqori bo'lgan davlatlar bor, masalan, iPhone deymiz, kapital sig'imkorligi yuqori bo'lgan tovar. Yoki olmani olamiz, oddiy case-da, bu mehnat sig'imkorligi yuqori bo'lgan tovar. Bir tonna olmani yetishtirishimiz uchun bog'bon, favqulodda holatlar qancha xarajat qilamiz? Bir tonna olmani oddiy savdo bu haligi shartlar, barqarorlik shartlari sharoitida bir tonna olmaga bitta iPhone almashiladi. Bir tonna olmaning narxi jahon bozorida 1.5 ming dollar turadi. Bu bitta iPhone ning narxiga teng bo'ladi. Mana bu rivojlangan mamlakat, rivojlanayotgan mamlakatni qanday masalan boshqarish yoki savdo urushi imkoniyati oddiy kechda tushuntiriladi. Jahon savdo tashkilotining maqsadlari mana shu tarif va notarif yo'llarda o'ziga a'zo bo'lgan mamlakatlarni erkin savdosini liberallashtirish, erkinlashtirish va poligonlarni ochib berish bilan ko'proq bog'liq jarayon hisoblanadi. Ikkita fikr bildirib ketaman faktologik jihatdan. Jahon savdo tashkiloti 95 yilda tashkil etib topgan bo'lsa, bu tashkilotni asoschilar, a'zolik masalasiga keladigan bo'lsa, ikki guruhga bo'ladi davlatlarni va boshqa hududlarni mustaqillik siyosati, tashqi siyosiy, iqtisodiy faoliyat olib bora oladi degan. Sababi Jahon savdo tashkiloti a'zosi sifatida biz ham Xitoy Taypeyni ham kiritamiz, ham Yevropa ittifoqini ham kiritamiz. Ular davlat maqomida emas, balki bojxona hududi maqomida kirishgan bu tashkilotga. Demak, faktologik jihatdan bitta narsani to'g'rilab o'tishimiz kerak bo'ladi. Bu 25 ta davlat Marokash kelishuvini imzolagan, o'z vaqtida 3 ta davlat sal kechikib imzolagani uchun bu 1995 yil 1 yanvardan o'tib imzolaganligi uchun ularga imkoniyat berilgan ta'sischi a'zo sifatida kirishga. Shunda ularni qo'shadigan bo'lsak, Urugvay raundi natijasida kelishuvga erishgan 128 ta davlat. Juda ko'p sonli. 23 ta davlat deb aytilgan fikrlarda u GATT, ya'ni 1947 yildagi bosh kelishuvni kelishuv erishayotgandagi davlatlar soni haqida gap ketadi. Asosiy maqsadlari haqida gapirganda, endi bu iqtisodchilar, aksariyatimiz iqtisodchimiz, u yerda bitta tushuncha bor, Washington konsensusi degan bir tushuncha ishlatiladi iqtisodiyotda. Ya'ni iqtisodiyotni liberal modeli. Davlatni iqtisodga aralashuvi keskin qisqaradi. Savdoda erkin raqobat muhiti shakllanadi va erkin raqobat muhitiga hech narsa ta'sir qilmaydi. Raqobat asosida kim g'olib chiqadigan bo'lsa, o'sha imkoniyatdan foydalanadi. Bu degani, qoidalarning asosiy maqsadi bu yerda barchaga mana shu raqobat muhitida teng imkoniyatlarni yaratib berish va shunday bo'lishi kerak emaski, mana shu raqobat muhitiga adolatsiz savdo munosabatlari deyishadi. Adolatsiz savdo munosabatlarining ta'sirini qisqartirish. Adolatsiz savdo munosabatlari nimada aks etadi desangiz, aytaylik, bitta davlat subsidiya beryapti o'zini ishlab chiqaruvchisiga. Bu subsidiya alal oqibat mahsulotni tan narxiga ta'sir qiladi. Tan narxini tushishi mahsulotni bu raqobat muhitida imkoniyatga ega bo'lishi, ustunlikka ega bo'lish deyiladi. Ana shu ma'noda qoidalar shunday o'rnatiladiki, jahon savdo tashkilotida agarda mana shunday davlat aralashuvi natijasida boshqa davlatning ishlab chiqaruvchilari o'z bozorida yoki bo'lmasa boshqa davlatlarning bozorida, shu jumladan subsidiya berayotgan davlatlarning bozorida mavqeini yo'qotadigan bo'lsa, mana shunday adolatsiz savdo munosabatlariga qarshi chora qo'llash mumkinligi. Subsidiya bo'ladigan bo'lsa, kompensatsiya chorasi deyiladi. Demping bo'ladigan bo'lsa, endi farqlarni bilamiz, aksariyat holatlarda iqtisodchilar buni bilsa kerak, subsidiya bu davlat tomonidan beriladigan moliyaviy ko'mak, demping bu ishlab chiqaruvchilarning o'zini tan narxini, mahsulotni tushirishi, bozorni egallash uchun. Ana shunda dempingga qarshi choralarni qo'llash imkoniyatini beradi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, asosiy maqsadlardan biri bu erkin savdo muhitini huquqiy asosini yaratish va teng imkoniyatlarni yaratib berish har bir ishtirokchi uchun, bu birinchi. Lekin Jahon savdo tashkilotini shartnomalariga qaraydigan bo'lsangiz, endi huquqshunosman, baribir shartnomaga e'tibor qarataman. Marokash kelishuvini preambulasini o'qiydigan bo'lsanglar, buni ahamiyati juda katta, sababi huquqni qo'llayotganda nizolarni hal qilish mexanizmi bunga murojaat qiladi. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, davlatlarni rivojlanishi uchun imkoniyat yaratib berish maqsadlaridan biri hisoblanadi. Savdoni erkinlashtirish orqali aholi turmush darajasini oshirish,
atrof muhitga munosabatni o'zgartirish. Bu jihatni inobatga olishimiz kerak. Bu maqsadlar iqtisodiy bo'lishidanga qaramasdan baribir uni atrofida bo'lgan, iqtisod bilan bog'liq chambarchas bog'liq bo'lgan boshqa jihatlarga ham e'tibor qaratishimiz kerak masalalar haqida gapirganimizda. Lekin asosiy maqsad albatta bu teng sharoitlarni yaratib berish umumiy qoidalar asosida. Mana shu raqobat muhitida davlatlarning ishlab chiqaruvchilari, xizmat ko'rsatuvchilari bir-biri bilan raqobat qilish muhitini yaratish. Jahon savdo tashkilotining asosiy xususiyatlardan biri bu mana hozirgi kunda Abrizni 66 mamlakat a'zo bo'lsa, hammasi iqtisodiy jihatdan bir xil shart-sharoitlar bilan a'zo bo'lmagan. Masalan, qo'shni mamlakatlarda ko'radigan bo'lsa, ko'pincha o'sha Qirg'iziston kisini keltirishni yoqtirishadi. O'sha Qirg'iziston eng yomon shart-sharoitlar bilan kirgan mamlakat deyiladi. Ya'ni bu mana subsidiya jahon savdo tashkilotida ham subsidiyalash imkoniyati saqlab qolinadi. Qirg'iziston o'zini 5%lik subsidiyalash imkoniyati saqlab qolgan. Lekin bu yoqda Tojikiston ham bor 10%lik subsidiyalash imkoniyatini saqlab qolgan. Boshqa mamlakatlarga qaraydigan bo'lsak, masalan, Janubiy Koreya eng rivojlangan mamlakatlardan biri hisoblanadi. Qishloq xo'jaligi bo'yicha o'rtacha 57%lik boj tarifini o'rnatib, haligacha shuni saqlab turibdi. Bu bilan aytmoqchi bo'lganim, jahon savdo tashkiloti o'shanda rivojlangan va rivojlanayotgan mamlakatlar statusi mavjud. U jahon savdo tashkilotida o'zida qonuniy tarzda nima qilinmagan, e'tirof etilmagan, lekin mamlakatlar o'zini o'sha shart-sharoit bilan kirishini e'lon qilishi mumkin. Endi mana biz jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lyapmiz. Birinchi navbatda biz qilishimiz kerak bo'lgan ish, mana O'zbekiston qilish kerak bo'lgan ish, biz rivojlanayotgan mamlakat status bilan a'zo bo'lishni talab qilishimiz kerak. O'shani o'zimiz oldimizga maqsad qilishimiz kerak. Xo'p, bu bizaga nima beradi? Mana ko'rishimiz mumkin, mana hozir ustozlar, mana ko'pchilik ekspertlar aytishyapti, bizada tarif va notarif to'siqlar bor. Hattoki shunaqa tarixda shunaqa bo'lganki, notarif to'siqlardan foydalanish imkoniyati ham mamlakatlarga berilgan. Masalan, buni aytish mumkin, Yaponiya, Janubiy Koreya, Xitoy Taypey notarif to'siqlar bilan guruch, o'zining ichki guruch bozorini himoya qilish imkoniyatini olgan ma'lum bir muddatga. Ya'ni bizlar jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish jarayonimizda bizda shunaqa imkoniyat bo'ladi. Masalan, biz o'zimizning ayrim bir sohalarimizni qanchadir muddatga himoya qila olish imkoniyatimiz bo'ladi. Biz jahon savdo tashkilotiga a'zolik jarayonida bu bizani foydalana olishimiz kerak bo'lgan, foydalana oladigan jihatlarimizdan biri hisoblanadi. Albatta, bunga o'sha jahon savdo tashkilotiga a'zolik daraja jarayonida e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni o'sha qo'shnilarimiz yoki boshqa bir o'sha tashkilotga a'zo bo'lib kirgan mamlakatlar qilgan xatolarni iloji boricha takrorlamasligimiz va o'sha jahon savdo tashkilotiga yutuq bilan kirgan mamlakatlar, masalan, Xitoy ko'p iqtisodchilar tomonidan e'tirof etiladi. Xitoy mana jahon savdo tashkilotiga kirishdan eng ko'p yutuq olgan mamlakatlardan biri deyilib, bu mamlakatlarni tajribasini o'rganishimiz kerak. Xitoyni qilgan asosiy ishi mana o'sha ozgina Xitoy bo'yicha qiziqqanimda minglab yoshlarini jo'natgan malaka oshirishga juda ko'plab mana shunaqa debatlar qilingan va buning natijasida bugungi kunda Xitoyni jahon savdo tashkilotiga a'zolik jarayonidan eng ko'p foyda olgan mamlakatlardan biri deb hisoblashimiz mumkin. Mana shu jihatga ham biz nimaga a'zolik jarayonida jiddiy e'tibor qaratishimiz kerak deb o'ylayman. Rahmat javoblar uchun. Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish O'zbekistonga qanday istiqbollarni ochib beradi? Muhammad aka, jahon savdo tashkilotiga qo'shilishni men istardimki, bizani har bir ishlab chiqaruvchilarimiz, eksportyorlarimiz, kerak bo'lsa importyorlarimiz ham, kerak bo'lsa xalqimiz, oddiy xalqimiz bu narsani bizga manfaati qanday o'zi, nima uchun kerak? Jahon savdo tashkiloti o'zi qanday tashkilot, nimaga kerak biz uni a'zo bo'lishimiz degan masalalarni bilishlarini xohlardim. Shuning uchun harakat qilaman bu narsani soddaroq qilib tushuntirishga. Demak, biz bilamizki, oddiy ikkita odam biron bir tadbirkorlar savdo qilishi kerak bo'ladigan bo'lsa, baribir bu narsada shartnoma tuzilishi kerak bo'ladi. Endi shartnomada o'zingiz bilasiz, oddiy narsalar bu pulni to'lash muddatlari, mahsulotni yetkazib berish shartlari, mahsulotni sifati, uni mahsulotni yetkazib bergandan keyin kerak bo'lsa o'sha garantiya muddatlari va hokazo. Bu juda katta nima deydi, shartlashiladigan narsalar hisoblanadi. Endi jahon savdo tashkiloti ham bu tasavvur qilishimiz kerak, bu jahon miqyosidagi bu davlatlar orasidagi bu tadbirkorlarni bir-biri bilan oldi sotishini tartibga soladigan tashkilot. Ya'ni hozir ustozlar aytgandek, bu juda katta keng qamrovli, yo'nalishlari ham juda ko'p. Qishloq xo'jaligiga alohida subsidiyalarni tartibga solish alohida va hokazo. Shu ma'noda endi qisqacha savdoning muhimligi haqida ham aytib o'tsam, ruxsat bersangiz, bu Yevropada misol uchun bizda biz bilamizki, ko'mir, temir va po'latni savdosini tartibga solib o'zaro savdo qilingan.
Yevropa davlatlarida. Keyinchalik bu bitimlar borib-borib Yevropa ittifoqini shakllanishiga asos bo'ldi. Xuddi shunaqaki, mana aytib o'tgandek ustozlarimiz Jahon savdo tashkiloti 95-yil 1-yanvarda tashkil topgan bo'lsa, ya'ni o'sha Urugvay raundini maslahatlashuvlari natijasida tashkil qilingan bo'lsa, undan oldin bu GATT shartnoma bo'lgan, ya'ni Agreement on Tariffs and Trade, ya'ni bu savdo va tariflarni boshqarish bo'yicha bosh shartnoma bo'lgan. Bu 2-jahon urushidan keyingi tashkil qilingan, 48-yilda tashkil qilingan shartnoma bo'lgan. Bunga ko'ra o'sha davlatlar o'zaro mahsulotlarni oldi-sotdisini kelishib, birgalikda tartibga solib borishgan. Hozir O'zbekistonga Jahon savdo tashkilotiga nima qo'shilishi nima beradi deb savol berganingizga men aytmoqchi edimki, bu narsani avvalo bizani ishlab chiqaruvchilarimizni raqobat bardoshligini oshirishimiz kerak. Agar hozir aytib o'tilgandek, bu Jahon savdo tashkilotlarining asosiy tamal prinsiplaridan bu o'sha raqobat, teng raqobat. Ya'ni siz tasavvur qilishingiz mumkin, mana bu ruchkani ishlab chiqaruvchini iste'molchisi hozir O'zbekistonda, biz bir tadbirkorimiz ishlab chiqaryapti, uni O'zbekistonda bizani iste'molchilar bo'ladi. Lekin biz Jahon savdo tashkilotiga kirgandan keyin xuddi shuni shunaqa ruchkani ishlab chiqaruvchilar boshqa davlatlarda ham bo'ladi, ular bizga o'sha narsani yetkazib olib keladi. Keyin bu raqobatga olib keladi. Raqobatni natijasida buni narxini albatta biz bilamizki, raqobat bor bu narxni tushirishga olib keladi, sifatni yaxshilanishiga olib keladi. Shu ma'noda aytish mumkinki, O'zbekiston agar Jahon savdo tashkilotiga qo'shiladigan bo'lsa, bu xalqimiz uchun manfaatli bo'ladi. Ikkinchi tomondan bu raqobat, keng raqobat maydoni, ya'ni boshqa raqobatdan boshqa hech qanday to'siqlar bo'lmaydi. Aytib o'tilgandek, bu eksport qilishingizga ham, import qilishingizga ham hamma uchun bir xil teng sharoitlar yaratilgan va shu ma'noda aytishimiz mumkinki, bu faqatgina tadbirkorlarni o'zini innovatsiyalarga qolgan ish bo'ladi. Ya'ni raqobatbardosh mahsulot qanchalik ishlab chiqara olsa, qanchalik u iste'molchilarga yoqsa, u o'zini mahsulotini chet ellarga eksport qilish imkoniyati bo'ladi. U o'zini ustida yoki ishlamasa, yoki kamroq ishlasa, yoki innovatsiyalarga intilmasa, bu narsalarga xarajat qilmasa va hokazo bo'lmasa, bu narsalar raqobatdan orqada qolishi mumkin. Shu ma'noda aytishimiz mumkinki, bu Jahon savdo tashkilotiga qo'shilishimiz bizi tadbirkorlarimiz uchun bu juda katta nima deydi, jang maydoni desam bo'ladi, tadbirkorlik nuqtai nazaridan. Ya'ni bu iste'molchilar uchun harakat qilinadigan maydon hisoblanadi. Bundan tashqari bizning xalqimiz uchun ham juda katta manfaatlari bo'lishi mumkin. Bu aytib o'tganimizdek, mahsulotlarni o'sha arzon sifatli bo'lishiga olib keladi va ish o'rinlarini yaratilishiga olib keladi, raqobatbardosh mahsulot ishlab chiqarish uchun. Agar eksportimiz oshaversa, ya'ni ishchi o'rinlar kerak bo'ladi. Buni ham demak, oxir oqibat bu misol uchun kambag'allikni qisqartirishga ham juda foydali tomonlari ko'p bo'ladi. Rahmat. Milliy mahsulotlarimizni jahon bozoriga eksportini ko'paytirishda, dunyoga tanitishda Jahon savdo tashkilotiga a'zolik qanday qo'shimcha imkoniyatlarni beradi? Ershat aka, sizning fikrlaringizni ham tinglasak, marhamat. Milliy mahsulotlarimizni raqobatbardoshligi, umuman chetga olib chiqishimiz juda ham muhim ahamiyatga ega. Buning uchun avvalo o'zi raqobatga bardosh beramizmi yo'q, mana shu masala eng muhim. Sof raqobat bu Jahon savdo tashkilotiga a'zolikdan keyin kelib chiqadi. Qanaqadir imtiyozlar berish yoki imtiyozlardan foydalanish masalasi Jahon savdo tashkilotiga diskriminatsiya deb qaraladi, biz bilamiz. Mana shuning uchun ham agar Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lsak, bizda ba'zi bir yuqorida ham aytib o'tildi, nisbiy ustunlikka ega bo'lgan ba'zi bir mahsulotlardan baygi jahon bo'yicha solishtiradigan bo'lsa, narx navosi kam bo'ladigan, tan narxni arzonlashtirish imkonini beradigan imkoniyatlarimiz bor. Mana shular bilan bizga chetga chiqish imkoniyatimiz paydo bo'ladi. Ya'ni to'g'ri, bizda boyagi yuqorida aytildi, kapital sig'imi yuqori bo'lgan mahsulotlar kam bo'lishi mumkin. Yakuniy qo'shilgan qiymat mahsulotlarimiz kam bo'lishi mumkin, lekin asosiy e'tibor shunga qaratilyapti o'zi. Qo'shilgan qiymatli mahsulotlarni ko'proq yaratish, tayyor mahsulotga e'tibor berish xomashyo bilan bizga raqobat emas. Ko'p e'tibor qaratadigan bo'lsak, hamkor qo'shni davlatlarimiz yoki bo'lmasa kam rivojlangan davlatlar tajribasini ko'radigan bo'lsak, Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lgandan keyin asosan yana baribir xomashyoga qarab taqalib qolyapti-da. Shuning uchun bizga shunaqa bir klaster mexanizmini yoki bo'lmasa katta bir birlashib katta bir korxonalarni yaratishimiz kerakki,
ya'ni Porter nazariyasi ham bor, eskidan tarixdan bilamiz. Xalqaro raqobatga birlashgan o'zar deganda, xalqaro raqobatga birlashish uchun katta bir tarmoq bilan yangi arzon va sifatli mahsulotni taqdim qila olishimiz kerak. Sof raqobat shunda ko'rinadi. Qolgan hamma boyagi to'siqlar Jahon savdo tashkilotiga o'tmaydi. Ya'ni har xil holatlar qiyin vaziyat. Bu yerda shuning uchun sof o'ylash kerak va sof raqobatni yutib chiqishni ko'rish kerak. To'g'ri, bu yerda qiyin, qiyin. Boshida har doim ham qiyin bo'ladi. Har bir tadbirkorga qiyin bo'ladi deb o'ylayman men. Bu bilan bu himoya qilib turib qanchagacha himoya qilamiz degan savol ham bor. Qancha vaqtgacha himoya qilamiz? Endi himoya qilsak bu voy xuddi otam yordam berar ekan degan holat bo'ladi-da. Endi men qo'porroq qilib tushuntirdim. Bu davlat yordam beradi deb qarab o'tirish yoki davlat imtiyoziga qarash yoki kreditni arzonlashtirib berish yoki boshqa yoki soliqdan imtiyoz berish, bular hammasi Jahon savdo tashkilotiga kirgandan keyin ma'lum bir to'siqlarga uchraydi. Bu narsa hammasi sof raqobatda tayyor tannarxni kamaytirish mexanizmini o'ylashimiz kerak. Buning uchun biz asosan e'tiborimiz innovatsiya mahsulotlariga qaratiladi. Innovatsiya shunaqa mahsulotlar yaratishimiz kerakki, o'sha olimlarni yangi topilmalari tayyordan tayyor o'sha mahsulotlarga kirib ketib, arzon mahsulotni ishlab, sifatli mahsulotni ishlab chiqarib, dunyoga taranum etishimiz kerak bo'ladi. Mana shunday yutuq bo'ladi. Marhamat. Eksport haqida to'g'ri gapirdilar. Asosan milliy tovarlarni Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishda ham eng birinchi poligonga eksport qo'yiladi baribir, chunki valyuta tushumlari keladi mamlakatga. Qanchalik eksportni ko'proq qilsak, integratsiyalashishimiz osonroq bo'ladi. Lekin eksportdagi juda ko'p normativ, institutsional muammolarni Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishda hal qilib olishimiz kerak. Ya'ni juda ko'p rivojlangan mamlakatlarni qarasangiz, reeksport bilan shug'ullanadi. Ya'ni o'zida resursi yo'q, kimdandir oladi, uni qayta ishlaydi, 10 barobargacha qimmatlashtirib, yana o'ziga yoki boshqa mamlakatlarga. Masalan, Yaponiya 100% deyarli reeksport. Hech narsa yo'q u yerda. Yoki Xitoy 50 ming xil tovarni hozir 60 ming xil deb hisoblashyapti, eksportga chiqaradi. Men 2006 yillar o'qib yurganimda 900 xil tovar deyishardi bizda-da. Eng mamlakatga foyda keltiradigan narsa jahon tayyor mahsulot. Biz jahon tayyor mahsulot oxirgi qismini sotib olsak, bizga haqiqiy ma'nodagi foyda kelish ehtimollari katta bo'ladi. Shuning uchun eksportdagi savollar, ya'ni eksportyorlarimizda nima uchun mana meva sabzavot tayyor mahsulot desak, nisbiy ustunlik desak, hamma meva sabzavotga yopishib oladi. Milliy an'analarimiz, bizni quyoshli o'lka masalan, lekin bilasiz, dunyoda aholi ko'payishi sari intensiv o'sha innovatsion bog'lar masalan, boshqa narsa ko'payib ketdi. Bunga bardosh berish ham qanchalik o'zini oqlaydi. Ya'ni eksportyor kompaniyalarimizga qaraydigan bo'lsak, bu xomashyo eksportidan tashqari tayyor mahsulotlarni ulushi xizmatlarni hisobiga hozir eksportimizda haligi ozgina qimirlash bor. Tayyor mahsulotlarni ulushi unchalik ko'p emas, chunki raqobat bardoshlik masalasi bor. Eksportyorlar o'zgarib boradi masalan. 20 yillik eksportyor jahon bozoriga qanday qilib bo'lsa ham o'rnashib oladi. Chunki u tajribani orttirgan bo'ladi o'shada. Bizda bitta eksportyorni 2 yil ko'ramiz, 3-chi yili u eksportyorni ko'rmaymiz. Meva sabzavot eksportida vodiyda tanishi bor, keyin Belarusiyada tanishi bor. Aka, sizda dehqonchilik bormi? Men sotmoqchiman deydi. Toshkentda firma ochadi. Bir marta ish qiladi yoki fitosanitariya bilan muammo bo'ladi u yerda, yoki inkotermis bilan muammo bo'ladi yetkazib berishda masalan. Shuning uchun ikkinchisi bu o'sha eksportni ilmga, ilmiy tadqiqotga qaratilganligi. Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishda quyidagi savollarni qo'yish kerak edi. Biz 95 yildan beri kamida 3 marta harakat qildik bu narsaga-da. O'sha yuridik jihati bilan ham, iqtisodiy jihati bilan ham harakat qilib ko'rdik. Mamlakatlardagi so'rovnomani qarasangiz, a'zo bo'lishdan qancha oldin bilgansiz deydi. Xitoy aytgan, bir 5 yil oldin bilardik masalan. Aniq bir strategiyani qo'yib qo'ygandik deydi. Yoki ba'zi bir mamlakatlar boshqacha, eng kamida 3 yil oldin bilishadi-da. Jahon savdo tashkilotiga aniq a'zo bo'lamiz biz. Harakat shundan iborat edi. Demak, mana shu sinergiyani biz bilamizmi, yo'qmi? Ikkinchisi, biz xalqqa yetkazib berishimiz kerak-da bu narsani. Murakkab bu savdo operatsiyalarini xalq tushunmaydi. Xalqni iste'mol tovarlarida importni o'rni qancha o'zi masalan? Sariyog' iste'mol qilyapti. Oddiy har kuni iste'mol qiladigan xalqimiz masalan, 2017 yil Qozog'istonga ozgina chegara ochildi. Demak, ochiqligini his qila oldik-da. Juda ko'pchilik masalan iste'mol narxlari tushishiga olib keldi. Ko'pchilik qatnadi masalan-da. Jarayonni ko'rdik.
Mana shu narsani xalqqa tushuntirishdi. Jahon savdo tashkiloti deb 95-yildan beri gapiramiz. Lekin o'zbek segmentida, o'zbek milliy tilida jahon savdo tashkiloti bo'yicha nechta qo'llanma yaratildi? Men masalan bittasini bilaman. Yoki o'tgan ko'rsatuvdagi boshlovchi aytdi, o'zbek tilida hech narsa topishim qiyin bo'ldi Google Scholar'dan dedi. Qiynalib ketdim dedi. Vaholanki, Brexit bo'lgan, bilasizlar, Britaniyada 2016-yil boshlangan, bu 2019 oxirigacha davom etgan bu. Ya'ni Yevropa ittifoqidan Britaniyaning chiqishi. Xalqqa uni tushuntirish uchun har kuni minglab sahifalab tadqiqotlar o'tkazishgan. Zargarlar nima qiladi? Turizm nima bo'ladi? Paxtachilik nima bo'ladi? Og'ir sanoat nima bo'ladi? Hamma o'ziga tegishli nimadir ola oladi va o'zining impulsini bera oladi. Mana shuning uchun eng katta narsa eksportni rivojlantirishda ham, jahon savdo tashkilotiga kirishda ham o'sha ilm. Ya'ni ilmiy tadqiqotlarni yo'lga qo'yilishi, biz aniq o'sha ssenariyni ko'ra olish imkoniyati. A buni qanday amalga oshiramiz? Bu bir narsani to'g'ri aytdilar, bu obyektiv bo'lish kerak bu narsa. Ya'ni ishbilarmon o'zi rivojlantirib, o'zi eksportga chiqqani davlatsiz eng optimal holat bu. Uning uchun aholi, xalq bevosita xalqchil tilda bu narsa bilan tanish bo'lish kerak, impuls berish uchun bu narsaga. Shuning uchun uchta narsani aytardim. Eksport uchun ham ilmiy tadqiqotlar yetishmaydi. Aniq biz so'rovnomalar, tadqiqotlar, milliy tildagi kontentlarni ko'paytirishimiz kerak. Ya'ni maqolalar, bu ilm alohida olam, xalqchil tilda uni yetkazib berish, masalan, bu alohida olamdi. Vaholanki, ko'p jahon savdo tashkiloti mutaxassislarini bilamiz. Ular bilan gaplashganda ham oddiy o'zimiz do'stlarimiz bo'lsa ham, ko'p istiloqlarni o'zi inglizcha ishlatishadi-da, chunki o'rganishgan shu narsaga-da. Biz xalqqa tushuntirib berishdagi mana shu narsani ko'proq hozir jahon savdo tashkiloti haqida 10 ming odam bilsa, buni kamida 5 million odam bilish kerak aslida. Bu narsa nima bo'layotganini va oxirgi o'sha jihati to'g'ri aytdilar, yuristlar o'zining ishini qiladi. O'tgan ko'rsatuvda bir yaxshi sinimiz aytdilar, Xitoy buni uchun 5 mingta yurist tayyorlagan debdi. Har bir aka to'g'ri aytdilar, har bir moddaning o'zining detallari bor. Shu so'z bilan foydalanish mumkin. Bir vaqtda 96-97 yillargacha o'sha paxta eksportida, o'sha Eron eng yaqin port Bandarobozgacha masalan muammolar bo'lgani, u yerda o'zimiz bilardik, Garvard huquqshunosligini bitirgan masalan dillerlar bor masalanda. Har bir so'z bilan, hatto siz qachon uni sudga berib, qachon nima qilishingizni ham harakatingizni biladi. Shuning uchun xulosa qilib aytganda, mana shuni ko'proq tushuntirish, ya'ni feedbackni ko'proq olish uchun milliy zihniyatdagi tadqiqotlarni ko'paytirish va ayniqsa eksportdagi muammolarni oldin ssenariyni ko'ra olish muhimroq ahamiyatga ega deb hisoblayman. Jahon savdo tashkiloti bizlarga nima beradi? Eksportni ko'paytirish degan nima masala o'rtaga tashlandi. Jahon savdo tashkilotiga kirish bizlardagi iqtisodiyotdagi eng birinchi navbatda samarasiz ishlab chiqaruvchilarni bozordan siqib chiqaradi. Bizda samarasiz ishlab chiqaruvchilar bozordan chiqib ketishga majbur bo'ladi. Eng birinchi bizda jahon savdo tashkilotini O'zbekistonga beradigan narsasi. Ikkinchi narsasi mana eksportni oshirish deymiz. Eksport bitta narsani mana ko'pchilik ba'zi bir iqtisodni tushunmagan odamlar aytadi, biz importni gap boj qo'yib, tarif qo'yib, eksportni hech qachon oshirib bo'lmaydi. Chunki importga qo'yilgan boj bu to'g'ridan to'g'ri emas, bilvosita eksportga qo'yilgan boj. Nima uchun? Biz qachonki importga boj qo'ysak, qachondir yaqin kelajakda importga boj qo'ysak, eksportimiz ham kamayadi. Ya'ni jahon savdo tashkilotiga kirguncha biz ham majburmiz import bojlarini pasaytiramiz. Bu yaqin kelajakda eksportimizni ham oshirishga sababdir. Nima uchun? Chunki o'sha eksport mahsulotlari tarkibida import mahsulotlarimiz o'tiribdi. Bu bizning ikkinchi o'sha iqtisodiyotimizga beradigan foydasi. Uchinchi beradigan foydasi bu to'g'ridan to'g'ri xorijiy investorlar uchun jahon savdo tashkilotiga O'zbekiston a'zo bo'lishi bu juda yaxshi signal. Bilamiz, hamma rivojlangan davlatlar xorijiy investitsiyalar hisobiga rivojlangan. O'sha Yaponiya deysizmi, o'sha Janubiy Koreya deysizmi, o'sha Singapur deysizmi, hammasi xorijiy investitsiyalar hisobiga rivojlangan. Biz xorijiy investitsiyalar jalb qilishimiz uchun bu juda yaxshi signal vazifasini o'taveradi. Keyin yana bitta narsani aytib o'tishimiz kerak, biz o'sha jahon savdo tashkilotiga a'zolik jarayonida har bir sektorni xohlaymiz xohlamaymiz jahon standartiga moslashtirishga majburmiz. Bu qishloq xo'jaligi bo'ladimi, xizmat ko'rsatish sohasi bo'ladimi, bank sektori bo'ladimi, hammasini jahon standartiga moslashtiramiz. Bu ham bizada bu bir yilda jahon savdo tashkilotiga kirgandan keyin balki 2 yil ichida bizlar o'sha rivojlangan mamlakatlar qatoriga yetib ololmasligimiz mumkin, juda tez effekt bermasligi mumkin, lekin bu yaqin bir 5 yil 6 yilda o'sha iqtisodiyotimizga juda bir katta yaxshi ma'noda bir turtki beradi deb o'ylayman. 8-marotaba ishchi guruhimiz yig'ilishi bo'lib o'tdi Jeneva shahrida.
bizdan so'rashadi, tariflarni tushiringlar deydi. Import bojini tushiringlar deyapti. Ana shu import boji qanchalik darajada bizning mahalliy iqtisodiyotimizga ta'sir qiladi? Chunki jahon savdo tashkilotiga asosiy qo'shilishdan maqsadimiz eksport salohiyatimizni oshirishdan asosiy maqsadimiz bu xalq farovonligi. Bunda baribir o'ylaymiz bu milliy ishlab chiqaruvchilarni nuqtai nazardan. Shu ma'noda qanchalik darajada ta'sir qilishini bo'yicha tadqiqot olib borish kerak bo'lgan jihati mana bu jihatdan men qo'llab-quvvatlayman o'z hamkasbimizni. Tadqiqotlar kamroq bizda. Ularni ko'paytirish kerak. Chunki biz bilishimiz kerakki, har bir sektor, hattoki tovarlar bo'yicha ham. Chunki mana ochiq aytamiz. Bizda aytildi, nisbiy ustunlikka ega bo'lgan yoki bo'lmasa mutlaq ustunlikka ega bo'lgan qandaydir pozitsiyalar bor tovarlar. Xomashyoni men kiritmagan ham bo'lardim. Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lasizmi, bo'lmaysizmi, farq baribir bozori bor. Xomashyo bu yuqorida ham aytib o'tilyapti, fikrlar input deyiladi. Ingliz tilini biz ishlatamiz ko'p huquqshunoslar. Tovar ishlab chiqarishda ishlatiladigan mahsulot hisoblanadi. Va u qo'shimcha qiymatga katta yuqori qo'shimcha qiymatga ega bo'lmagan mahsulot hisoblanadi. Ularni boshqa davlatlar o'ziga kirish uchun imkoniyat yaratib beradi. Tariflarni olib kam qilib qo'yadi bunaqa tovarlarga nisbatan. Qaytangi qo'shimcha qiymatga ega murakkab tovarlarga nisbatan tariflar yuqori bo'ladi. Har bir davlat o'zini milliy manfaatlaridan kelib chiqqan holda iqtisodiy munosabatlarga kirishadi. Mana shu milliy manfaatlarimizni parametrlarini belgilab olishimiz. Qayerda biz imkoniyat yaratishimiz kerak, qayerda biz milliy mahsulotlarni ishlab chiqarishda mahalliy ishlab chiqarishga qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Nimaga desanglar, oddiy misol qilib keltiraman. COVID pandemiyasi. Ayrim tovarlar yetishmadi davlatlarda, hattoki oddiy tibbiy niqoblarni ishlab chiqara olmaydigan davlatlar bor edi. Ya'ni bu yerda iqtisodiyotda xavfsizlik masalasi, iqtisodiy xavfsizlik. Biz ko'p ishlaydigan narsa oziq-ovqat xavfsizligi deymiz. Iqtisodiy sohalardagi xavfsizlik darajasini ham belgilab olishimiz kerak bo'lgan narsalar bor. Bularga e'tibor berish juda ham muhim. Shuning uchun ham jarayon juda ham murakkab, ko'p vaqt oladigan jarayon. Azgina to'xtalib o'tildi bu a'zolik masalasida. Misol uchun Xitoy misolini oladigan bo'lsak, ko'p eslab eshga oldik. Haqiqatan ham darhaqiqat ijobiy bir natija bergan a'zolik hisoblanadi. Zero Jahon banki ekspertlari o'rganib chiqqanda a'zolik masalasini shunda xulosa kelishadi. A'zolik foyda beradi, hamma davlatga foyda beradi deydi. Lekin bitta lekini bor. Har xil davlatga turlicha foyda beradi. Kimdir ko'proq yutadi, kimdir kamroq yutadi. Mana shu misolda Xitoy ko'p yutgan, eng ko'p yutgan davlat hisoblanadi. Nima uchun deganda kadrlarga juda katta sarmoya kiritilgan, inson kapitalining ahamiyati juda katta va bu yerda nafaqat davlat organlarida faoliyat yuritayotgan kadrlar haqida gap ketyapti, mutaxassislar haqida gap ketyapti. Chunki tizimning asosiy foydalanuvchilari, benefitsiarlari deymiz, foyda oluvchilari bu bizni tadbirkorlar. Tadbirkorlarimiz yaxshi bilishi kerak. Qanaqa qoidalar bor, qanday foydalana olaman, qanchalik darajada men erisha olaman shu bozorda boshqa bozorni egallashga. Chunki hozir ham tadbirkorlarimiz eksport qiladi. Asosiy hamkorlarimiz lekin yaqin qo'shni davlatlar hisoblanadi. Hozirgi asosiy maqsadimiz bu tovarlar qiymati yuqori bo'lgan bozorlarga eksportimizni oshirish masalasida. Lekin bu yerda bitta narsani ham inobatga olishimiz kerak. O'zbekistonning joylashuvi bu iqtisodiy faktor. Tovarlarni yetkazib berishda buni ahamiyati juda katta. Eng arzon mahsulotni yetkazib berish usuli dengiz orqali tashish. O'zbekiston dunyo okeaniga chiqishi uchun ikkita davlat hududini kesib o'tish kerak. Va atrofdagi davlatlarni qaraydigan hozirgi vaziyatni qaraydigan bo'lsa, oson masala emas, bu jo'g'rafiy masaladan tashqari yana siyosiy masalalar ham bor. Mana shu jihatda ham ishlayapmiz, hozir davlatimiz avvalgi o'shiryapti ishlarni, lekin tadbirkorlarimizdan ham buni talab etiladi. Subsidiya bo'yicha qoidalarni aytdik. Yoki bo'lmasa demping bo'yicha qoidalarni eslatib o'tganimda. Davlat aksariyat holatlarda davlat hech narsa qilmaydi. Misol uchun kirib kelyapti demping mahsuloti hududga. Demping bu adolatsiz raqobat. Ya'ni qoida taqiqlamaydi. Demping qo'llamadigan joyi yo'q shartnomalarda. Lekin adolatsiz savdo munosabatlari hisoblanadi. Ya'ni ishlab chiqaruvchi qaysidir davlatdagi ishlab chiqaruvchi siz bozoringizni egallab olish uchun sun'iy ravishda narxni tushiryapti. Ana shunga qarshi davlat chora qo'llashi mumkin. Qachonki sizni mana shu mahsulotni ishlab chiqaradi, o'xshash mahsulotni ishlab chiqaradigan mahalliy ishlab chiqaruvchilaringiz
davlatga murojaat qilsa. Murojaat qilganda hamchi bittasi emas. O'zi talablar bor. Shartnomani agar o'qiydigan bo'lsangiz, umumiy ishlab chiqarishda 50% shulardan qo'llab-quvvatlayotgan 25% tashkil qilish kerak deydi mahalliy ishlab chiqaruvchilar. Demak, ular hamkorligini ham nazarda tutadi. Va hamkorligidan tashqari qaysi davlatda qanday demping ketayotganligini bilishi ham kerak. Va huquqiy jihatdan buni to'g'ri qo'llay olishni imkoniyatini beruvchi kadrlarimiz ham kerak bo'ladi. Ya'ni ko'rib turganingizdek, bu yerda asosiy masala bu aholimiz, ishlab chiqaruvchilarimiz, tegishli mana shu soha bo'yicha mutaxassislarimizga tayinlashga e'tiborni kuchaytirishimiz kerak. Yanada kuchaytirishimiz kerak. E'tibor bor, yanada kuchaytirishimiz kerak deb o'ylayman. Sababi bular 5 million dedilar, men undan ham ko'proq aytaman. Bu 10 million ham 15 million ham bo'laveradi. Chunki tadbirkor, hammamiz tadbirkor. Yoki bo'lsa, o'zimiz oladigan bo'lsak, biz ham xizmat ko'rsatyapmiz. Ilm sohasi, pedagogik faoliyat, xizmatlar savdosi ham bor. Men misol uchun xorijiy raqobatga ochiq tayyormizmi? Ochib bersa, bizni ta'lim jarayonimizda mana xorijiy bizlarning oliy ta'lim muassasalari ko'payishi. Bizga ham taalluqlida, shuning uchun biz ham bilishimiz kerak nimalar haqida gap ketayotganligini, mana shu jihatiga e'tibor qaratgan bo'lardi. Juda murakkab jarayon a'zolik masalasi. O'rtacha olganda rivojlanayotgan davlatlar uchun 12 yil ketgan deyishadi. Bor holatlar, misol uchun Xitoy 19 yil. 19 yil davomida kirgan. 15 yil olgan qo'shni davlatimizni olib qaraydigan bo'lsak. Ya'ni jarayon murakkab. O'zbekiston ham 94 yil noyabrda boshlagan bo'lsa, hozirgi kunda mana jadallashtirilib, bizi ikki tomonlama muzokaralarimiz ko'pgina davlatlar bilan yakunlandi, memorandumlar imzolandi. Ko'p tomonlama muzokaralarimiz, ya'ni qoidalar bo'yicha muzokaralarimiz aytib o'tdim, qo'shilish bo'yicha protokol degan hujjat bordi. Mana shu hujjatni elementlarini, ya'ni holatlarni shakllantirib boshlashyapti. Bu ham siljish deb qaralishi mumkin, zero siyosiy jihatdan buni qo'llab-quvvatlash bor. Endi asosiy aytiladigan narsa, bu yerda xalqimiz orasida ham, tadbirkorlarimiz orasida ham buni tushunib yetib, bunga e'tiborni kuchaytirish. Sinergiyani deyiladi, ya'ni hamkorlikni o'rnatish kerak deyiladi. Ilm fan haqida ko'p gapirildi. Ilm fan, ta'lim, amaliyot o'rtasida mana shu sohada hamkorlikni kuchaytirishimiz kerak va yana bir marta o'sha misolga kelamiz. Pekin, Shanghay shaharlarida katta-katta tadqiqot markazlari bor, jahon savdo tashkiloti yoki xalqaro savdo munosabatlariga bag'ishlangan. Iqtisodiy, huquqiy, boshqa jihatlarni oladi. Mana shunday markazlarni bizda ham yaratish kerak. Kutib o'tirish kerak emas a'zolikni. Tayyor bo'lishimiz kerak, chunki asosiy masala a'zolik qachon bo'lishida emas, a'zolikdan keyin biz qanday foydalanishimizda bu tizimdan. Mana shularga e'tibor bergan bo'lardim, foydalari, jihatlari haqida gapirayotganimizda. Iqtisodiyotda shunday bir tushuncha bor, proteksionizm siyosati deyiladi. Bu nima degani? O'sha mamlakat o'zini milliy ishlab chiqaruvchilarini, milliy iqtisodiyotda faoliyat yuritayotgan tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash nuqtai nazaridan tashqi bozordan o'sha protection himoya qiladi. Qaysi usuldagi boyagi tarif, notarif usullar orqali o'zini biz o'sha avvalgi davrlarda mahalliylashtirish dasturlari juda ko'p edi. Yetarli darajada O'zbekistonda o'sha mahalliy ishlab chiqaruvchi tadbirkorlarga, biznes subyektlariga juda keng imkoniyatlar berildi, katta imtiyozlar berildi va hokazo. Lekin bu jarayonni ham o'zining chegarasi bor. Qaysidir ma'noda O'zbekiston hozir yangi davrda jahonga ochilib boryapti. Cheksiz ravishda biz mahalliy ishlab chiqarishni qo'llab-quvvatlay olmaymiz. U nimani keltirib chiqadi? Bu boqimandalik, monopoliya kabi boyagi iqtisodiyotni saratoni deyiladi. Bu monopoliya bor joyda sifat bo'lmaydi, narxlar qimmatlashib boradi. Shu nuqtai nazardan hozirgi yangi O'zbekistonni dagi holat albatta jahon hamjamiyatidagi boyagi jahon savdo tashkilotiga qo'shilish muhim kun tartibidagi zaruriyat sifatida baholasak bo'ladi. Lekin xo'p, birdaniga jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishlik birdaniga iqtisodiy farovonlik hamma sohada bir muammolarni, masalalarni yechimiga olib keladimi degan bir noto'g'ri fikr bo'lishi kerak emas. Sababi bosqichma-bosqich, chunki jahon savdo tashkilotini ham o'zini maxsus bir qoidalari bor, maxsus rejimi bor. Hozir aytganlardek, mana Qirg'iziston, Tojikiston masalasida hattoki mana Qirg'izistonni O'zbekistonga havas qilgan holatlar ham bo'lgan edi. O'zbekiston o'zini ishlab chiqarish korxonalari
tarmoqlarda strategik bir mahsulot ishlab chiqarishga yo'naltirilgan quvvatlar bor degan nuqtai nazardan. Bizning endi asosiy maqsadimiz to'g'ri dengiz yo'llari ikkita mamlakat orqali chiqamiz, lekin Markaziy Osiyoni o'rtasida joylashganmiz, tanganing ikkinchi tomoni ham bor. Tranzit salohiyatimiz. Ya'ni hozir o'sha bir makon, bir yo'l Xitoy, Yevropa bozori transport koridorlari orqali O'zbekistonni mana shu jahon savdo tashkiloti platformasi orqali tranzit salohiyatini o'tkazuvchanligini rivojlantirishimiz kerak. Va bunda albatta o'sha mehnat resurslari, kadrlar malakasi, infratuzilma, bundan tashqari mamlakatimizda yangi davrdagi soha turizm. Turizmni rivojlantirishga jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish nihoyatda katta bir foyda keltira olish kerak. Sababi investor keladi, xorijdan kadrlar almashinuvi, tovarlar eksporti, importi faollashgandan keyin O'zbekiston o'zini boyagi investitsiya salohiyatini ham oshirib boradi. Endi to'g'ri hozir aytganlardek, mana O'zbekiston Yevropa bozoriga GSP Plus degan dastur bor. GSP Plus dasturida 6000 dan ortiq, aniqrog'i 6200 ga yaqin mahsulotlarni bir imtiyozlik bojsiz olib kirish imkoniyati yaratildi huquqiy jihatdan. Lekin hozirda biz o'sha Yevropa bozoriga eksport qilinayotgan tovarlarimizning turlari bo'yicha 400 ga ham yetganimiz yo'q. Demak, hali oldinda rezervlarimiz bor, imkoniyatlarimiz bor. Ertaga jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lganda bosqichma-bosqich maxsus rejim asosida o'zimizni milliy raqobatbardoshligimizni oshirgan holda xuddi Xitoy tajribasi orqali jahon miqyosida o'zimizni bozorimizni egallab olishimiz kerak. Mana shunda men o'ylayman, ham import nuqtai nazardan, ham erkin mahsulot, tovarlar ichki bozorimizni to'ldirib tashlaydi. Iste'molchilar, xalqimiz arzon, sifatli mahsulotlarga ega bo'lish bilan birga ishlab chiqaruvchilarimiz ham xalqaro maydonda o'zini boyagi bozorini topa oladi deb hisoblaymiz. Eksportimizni oshirishimiz bizni xalqimiz uchun manfaatli bo'ladi. Ya'ni biz tahlillarimizga ko'ra, makroiqtisodiy hudud tadqiqotlar instituti tahlillariga ko'ra 2017-2023 yillarda tahlillarni o'tkazdik. Bu eksportni qanday darajada rivojlanib boryapti? Ya'ni qanchalik darajada qo'shilgan qiymatli mahsulotlarni soni, miqdori va obyomi qanchalik oshib boryapti, hajmi oshib boryapti degan savollar bilan qiziqqanimizda, bu demak 2017 yilda tashqi iqtisodiy faoliyatni 10 talik, o'sha eksport qilinadigan mahsulotlarni 10 talik kodi bo'yicha mahsulotlarni soni endi 10000 dollardan oshiq bo'lgan, har bittasi 1200tadan oshiq bo'lgan. 2023 yilga kelib bu ko'rsatkich 2800dan ortgan, ya'ni o'rtacha olib qaraganda 2.5 marta oshgan. Biz eksport qilinayotgan mahsulotlarimiz, bu degani raqobat, bu ishlab chiqaruvchilarimizni salohiyati ham oshib boryapti. Ularni tadbirkorlik faoliyatidagi ularni ko'nikmalari ham oshib boryapti degan ma'no. Bu degani biz jahon savdo tashkilotiga agar kiradigan bo'lsak, bu tadbirkorlar o'zini yo'lini, ya'ni topib ketadi, eksportini yana kelajakda yana oshirish imkoniyati bor bo'ladi. Bundan tashqari biz o'sha Harvardni Product Competitive Index degan indeksidan foydalangan holda o'sha bizani eksport qilinayotgan mahsulotlarimizni qanchalik darajada o'sha value added deydi, o'sha qo'shilgan qiymat darajasi yuqori. Misol uchun olma, nok kabi mahsulotlarni qo'shilgan qiymat darajasi past, lekin qanaqadir telefon yoki boshqa narsalarni qo'shilgan qiymat darajasi yuqori. Bu narsalarni eksport qilayotganimiz bu juda yildan yilga bizani indeksimiz oshib borayotganligini ko'rsatadi. Qo'shimcha yana ikkita misol keltirishim mumkin. Bu paxtani eksporti bordi bizda. Eksport paxtani eksportidan biz voz kechib, hozir уже to'liq mahsulot, ya'ni mahsulotlarni eksport qilish yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari mana misni aytishimiz mumkin. Misni xomashyo sifatida eksport qilishdan voz kechilib, bu narsa kabellar va boshqa o'sha kerakli mahsulot, qo'shilgan qiymatli mahsulotlarni eksport qilish yo'lga qo'yildi. Bu nima beradi? Bu xalqimizga o'sha tadbirkorlar tomonidan yana ham eksportni yana ham kuchaytirish imkoniyatlari rivojlanyapti degan ma'noni bildiradi. Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish natijasida tadqiqotlar ko'rilgan, odatda tariflar pasayadi. Tariflar pasayishi budjetni qanaqadir ma'noda daromadlarini kamayishiga sababchi bo'ladi. Lekin bu narsadan ma'lum bir ma'noda qo'rqmaslik kerak deb hisoblayman men. Sababiki, odatda tarif kamaygani bilan tarifga tushadigan mahsulot ko'p bo'ladi. Ya'ni kirib keladigan, chiqib ketadigan aborot ko'p bo'ladi. Shuni hisobidan odatda ko'payadi bu. Bu narsa. Ikkinchidan, boya yuqorida ham aytdik, imtiyoz masalasi. Imtiyozdan mana preferensiyaga tushgan tovarlarimiz bor. Ana shuning hisobidan byudjetimiz yo'qotilib turibdi. Ya'ni byudjetga tushum kamayib turibdi. Mana shuni o'rniga ham qoplanish ehtimoli bor.
Ya'ni byudjetdan qo'rqmasligimiz kerak deb hisoblayman. Asli iqtisodiyot bu aholi farovonligi umuman iste'molchilar uchun. İstimalçılar için. Demek ki istimalçılar için kulay muhut yaratılırken bunun hareket kılış gerek. CST'ye azab buluştu. Cüde köp uğurlu masalalar ayıtı bütüldü. Bana şu masalaların objektif hal buluşu. Yani devletin iqtisodiyotga kam tasirida hal buluşu. Yengi poligonlarını keltirip çıkarttı. CST'ye azab bu geldiğimizde tadbirkorlarımız için en yakışı poligon aslında Markaziy Osiyo. Çünkü bunlar birbirini tanıydı. 2000 yıl yıllardan beri birbirini yaşayıp geliyordu halkta. Tashkilotga azab buluşumuz bizi tartibga solish, ya'ni boshqarish iqtisodiyotni boshqarish modelini ham takomillashtirishga olib keladi. Uni murakkablashishi innovatsion yondashuvlarni talab etadigan jarayon hisoblanadi va bu jihatdan ham foydali hisoblanadi tashkilotda a'zo bo'lishimiz. Zero buni ham ahamiyati juda katta iqtisodiyotimiz rivojlanishi, xalqimiz farovonligi uchun. Rahmat. Vaqt ajratib studiyamizga kelganingiz, dolzarb qiziqarli asosli fikrlaringiz bilan ko'rsatuvimizda ishtirok etganingiz uchun o'zimiz va tomoshabinlarimiz nomidan minnatdorlik bildiramiz. Rahmat. Rahmat. Jahon savdo tashkiloti global platforma sanalib, tuzilmaga a'zo davlatlarning manfaatlarini himoya qiladi. Erkin va shaffof savdo aloqalarini o'rnatish orqali mamlakatlarning barqaror rivojlanishiga va odamlarning farovonligini oshirishga imkon yaratadi. Shu sababdan O'zbekistonning Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishi aholining turmush tarzini yaxshilash, milliy mahsulotlarimizni raqobatbardosh va jahon bozorlarida sotish, mamlakatimizda investitsion muhitni yaxshilash va investitsiya oqimini oshirish hamda iqtisodiyotimizni barqaror rivojlanishiga zamin yaratadi. Mavzuni keyingi ko'rsatuvlarimizda davom ettiramiz. Hozircha xayr, yana efir orqali uchrashguncha salomat bo'ling.